Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Siz bilan o'qituvchingiz Usmonova Nodira Bahodirovna. Bugun biz siz bilan 4-sinf ona tili darsining sifat yasovchi qo'shimchalar mavzusini o'rganamiz. Azizlar, YouTube'da to'liq va batafsil video darslarimni joylab boraman. Agar bu darslar sizga foydali bo'layotgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'ling va kuzatishda davom eting. Aytgancha, men Instagramda ham faoliyat olib boraman. U yerda o'zimning metodikalarimni ulashaman. Quyidagi Sinqven topshiriqni bajaring. 57-mashq. Berilgan sifat hamda otlardan foydalanib, so'z birikmalari tuzing va yozing. Ma'nodosh sifatlarning har biri bitta ot bilan bog'lana oladimi? Fikringizni misollar bilan asoslang deya topshiriq berilgan. Hozir biz sifatlar va otlardan so'z birikmalarini tuzib, ushbu savolga javob topamiz. Chiroyli qiz, go'zal qiz, barno qiz, suluv qiz, dilbar qiz. Chiroyli shahar, go'zal shahar. Buyuk olim, ulug' olim. Buyuk yozuvchi, ulug' yozuvchi. Buyuk inson, ulug' inson. Katta bino, yirik bino. Buyuk davlat, yirik davlat, katta davlat. Hozir siz bilan bir nechta ma'nodosh sifatlarni otlar bilan bog'lab chiqdik. Endi savolga javob beramiz. Ma'nodosh sifatlarning har biri bitta ot bilan bog'lana oladimi? Javobimiz esa yo'q. Har doim ham bog'lana olmaydi. Chunki ma'nodosh sifatlar ma'nosi yaqin bo'lsa-da, qo'llanish doirasi turlicha bo'ladi. Masalan, barno qiz deymiz, lekin barno shahar deya olmaymiz. Suluv qiz deymiz-u, lekin suluv bino deya olmaymiz. Buyuk olim deymiz-u, lekin buyuk bino deya olmaymiz. Yirik davlat deymiz-u, yirik yozuvchi deya olmaymiz. Demak, sifatlar ma'nodosh bo'lsa ham, ular har bir ot bilan mos kelavermaydi. Ser, be, siz, li, dor, qi sifat yasovchi qo'shimchalardir. Li, dor, ser qo'shimchalari yordamida hosil qilingan sifatlar belgiga egalik ma'nosini bildiradi. Masalan, odobli bola, jarangdor ovoz, shohdor echki, sersuv olma. Siz va be qo'shimchalari yordamida yasalgan sifatlar belgiga ega emaslik ma'nosini bildiradi. Masalan, odobsiz bola, beodob bola. Qi qo'shimchasi fe'ldan yasalib, asosdagi harakatga ega bo'lgan belgi bildiruvchi sifat yasaydi. Masalan, qayna bu fe'l. Unga qi qo'shimchasini qo'shib, qaynoq sifatini yasaymiz. Tarqa fe'liga qi qo'shimchasini qo'shsak, tarqoq sifati hosil bo'ladi. Quvna fe'liga qi qo'shimchasini qo'shsak, quvnoq sifati hosil bo'ladi. Yodingizda tuting, qi qo'shimchasi a bilan tugagan fe'lga qo'shiladi. Asosdagi a tovushi o tovushiga almashadi. 58-mashq. Rasmlarni diqqat bilan kuzating. Berilgan gaplar qaysi rasmlarga mos ekanligini aniqlang. Demak, 4 tala gapni ham o'qing va har bir gap qaysi rasmniki ekanligini toping. So'ngra ona tili daftaringizga ushbu gaplarni ko'chiring. Gapdagi sifatlarning tagiga chizing. Asos va sifat yasovchi qo'shimchalarni esa tegishlicha belgilang. Topshiriqlarni to'g'ri bajarganligingizni tekshiramiz. Birinchi gap, Akobir chiroyli qo'ziqorinlarni terib savatga soldi. Chiroyli so'zi sifat so'z turkumiga tegishli. Chiroy asos, li sifat yasovchi qo'shimchadir. Berilgan gapga mos rasm mavjud emas. Ikkinchi gap, a'lochi va tartibli Javohir maktab tomon oshiqdi. Ushbu gapimizda a'lochi, tartibli so'zlari sifat so'z turkumiga kiradi. A'lo asos, chi so'z yasovchi qo'shimcha. Aslida a'lo so'zining o'zi sifat so'z turkumiga mansubdir. Unga so'z yasovchi chi qo'shimchasi qo'shilib, shaxsning belgisini bildiruvchi sifat yasalgan. Tartibli so'zida tartib asos, li
sifat yasovchi qo'shimcha. Berilgan gapga quyidagi rasm mos keladi. 3-gap. Qattiq shamol barglarini to'kdi. Berilgan gapimizda qattiq so'zi sifat so'z turkumiga tegishli. Berilgan rasmlar orasidan mana shu rasm gapga to'g'ri keladi. To'kilgan bargni qizimiz qo'lida ushlab turibdi. Shu sababli shu rasmni tanlash mumkin. 4-gap. Yomg'irli havoda Jamshid soyaboni bilan sayr qildi. Ushbu gapimizning sifati yomg'irli. Yomg'ir asos, li sifat yasovchi qo'shimcha. Berilgan gapga mos rasm mavjud emas. 59-mashq. She'rdagi sifatlarga so'roq bering. She'rni tahlil qiling. She'rdan nimani tushundingiz? Fikringizni izohlang, ko'chiring va sifatlarni belgilang deya topshiriq berilgan. 59-mashqda sevimli bolalar shoiri Tursunboy Adashboyevning Ishonmasang she'ri berilgan. Hozir uni birgalikda o'qiymiz. Ishonmasang. Tursunboy Adashboyev. Ma'nosi bir so'z nima? Soya bilan ko'lanka. Egizakdir hamisha aytishuvlar o'langa. Bilasizmi aslida olis joyni der uzoq, baland yerni tepalik, qopqonni temir tuzoq. Quyosh oftob, ko'cha yo'l, erkalatib quyonni deydilar shalpang quloq. Ensiz qisqa, enli keng, jarlikchi, o'nqir kamar, tog'orasi qarchig'ay, oymoma shamsi qamar. Bir mazmunni anglatar, chenov o'lchov tarozi. Qolgan so'zlarni yozib, muallimni qil rozi. Ishonmasang she'ri ma'nodosh so'zlar haqida. Shoirimiz Tursunboy Adashboyev so'zlarning turli ko'rinishda aytilishi mumkinligini, lekin bir xil mazmun anglatishini badiiy misralar orqali tushuntiradi. Bu orqali o'quvchiga tilimiz boyligi, so'zlarning rang-barangligi va ma'nodosh so'zlarning nutqdagi o'rni ko'rsatiladi. Ishonmasang she'rining asosiy g'oyasi ma'nodosh so'zlar haqida tushuncha berish, ularning nutqni boyitishdagi ahamiyatini ko'rsatishdir. Shoir o'quvchini so'z boyligidan to'g'ri va o'rinli foydalanishga chaqiradi. Ushbu 4 misrada sifatlar mavjud emas. Olis, uzoq, baland, temir, ensiz, qisqa, enli, keng, o'nqir so'zlari sifat so'z turkumiga tegishli so'zlardir. Temir so'ziga diqqatimizni qaratamiz. Qopqonni temir tuzoq. Tuzoqning temirli ekanligi nazarda tutilyapti. Shu sababli temir so'zini sifat deb oldik. 60-mashqda 4 ta maqol berilgan. Siz mana shu maqollarni o'qib, ustozingizga ma'nosini izohlab bering. Daftaringizga esa li, dor, siz so'z yasovchi qo'shimchalar yordamida hosil bo'lgan sifatlarni aniqlab, daftaringizga ko'chiring. Asos va qo'shimchalarni tegishlicha belgilang. Berilgan 4 ta maqoldan li, siz, dor qo'shimchalarini olgan sifatlarimiz qarovsiz, hisobli, dutorsiz, yomonsiz va odobli sifatlaridir. Topshiriqni to'g'ri bajargan bo'lsangiz, barakalla. Bugungi uyga vazifa 61-mashq. O'quvchi so'zini ta'riflab 4 ta so'z birikmasini tuzing. Sifat yasovchi qo'shimchalardan foydalanib 2 ta gap tuzing. Masalan, bilimli o'quvchi, odobli o'quvchi, tirishqoq o'quvchi, intizomli o'quvchi. Sifat yasovchi qo'shimchalari ishtirok etgan so'zlar yordamida quyidagicha gap tuzib yozish mumkin. Bilimli o'quvchi darsda faol qatnashadi. Intizomli o'quvchi ustozining gapini diqqat bilan tinglaydi. Qadrli o'quvchilar, siz ham mana shunday ko'rinishdagi so'z birikmalarini tuzib, bir-biridan mazmunga boy bo'lgan gaplar tuza olishingizga ishonaman. Bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.